Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Vulqon UZ Drabilikalarining YouTube'dagi rasmiy kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugungi videorolikimizda ana to'rt xil apparatimizni sizlarga tanishtirib o'tmoqchiman. Bu eng hadavoy bo'lgan, ya'ni eng o'sha savdosi yaxshi bo'lgan apparatlarimizdan. Juda ko'pchilik so'ragan apparatlarimizdan. Aynan shuning uchun shu apparatlarni ko'rsatishga qaror qildim. Bizda ko'pchiligingizga ma'lum 30 xildan ortiq turdagi drablik ishlab chiqariladi. Bu endi aynan xo'jalik bob. Shu hamma kattayu kichik xo'jalikka ketadigan apparatlarimiz. Hozir ketma-ketligi bilan birma-bir tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa batafsil ma'lumotlarni ekrandagi nomerlar va Telegram kanallarimiz orqali olishingiz mumkin. Ularni ham video davomida qo'yib ketamiz. Xo'p. Bunisi 2 kilovat 3000 оборот 220 ga ishlaydigan universal drabilkamiz. Mana tok ko'rsatkichlari, o'sha o'chirib yoqadigan avtomatlar, hamma narsasi jihozlangan, motorlari yangi. Mana o'zida mana xashak demaydilar, shu mo'jallangan setkasi o'rnatilgan. Bundan tashqari xashak demayda razmeri donni yorma qilib beradigan hamda donni kepak qilib beradigan setkalari ham komplektida mavjud. Ushbu dastgohimiz narxi 2 million 400 ming so'm. Yana qaytarib o'tamiz. 220 ga ishlaydi. 202 kilovat 3000 оборот. Quruq xashak, poya, o'tlarni va don mahsulotlarini maydalaydi. 1 soatda eng mayda razmerida 60-70 kilo don maydalaydi. Yirik razmerida 100-150 kilogacha donlarni yorma qilib beradi. Narxi 2 million 400 ming so'm. Endi bundan keyingi apparatimiz mana 3 kilovat 3000 оборот 220 ga ishlaydi. Bunda ham xuddi shu komplektda setkalar, yirik xashak setkasi, mayda xashak, yorma hamda kepak qilish setkalari mavjud. To'k ko'rsat. Mazuttasizlar, to'k ko'rsatkichlari va yangi motor bilan jihozlangan. Hop, keyin yana bir narsa aytib o'tib ketish kerak. Ayrim motorlarda mana mana shu holat bo'lishi mumkin. Mana hozir 3 kilovat dedim. 6,5 kilovat mana yozib qo'yilgan. Ayrim joylarda ko'rdim, shuni 6,5 kilovatda sotishyapti. Ya'ni bu 6,5 kilovat emas. Buni real haqiqiy beradigan kilovatda 3 kilovat hisoblanadi. Shuning uchun 3 kilovat deb aytib o'tdim. Mabodo siz xarid qilganingizdan keyin borganda 6,5 kilovat deb yozilgan bo'lsa, hayron qolmanglar. Bu 3 kilovat 3000 оборотli motor. Endi undan keyingisi, aytgancha buni narxi 2 million 700 ming so'm. Motori yana qaytaraman. 3 kilovat 3000 оборот 220 voltga ishlaydi. Quruq xashak, poya, o'tlarni hamda don mahsulotlarini maydalaydi. Eng mayda razmerida 80 kilo, 100 kilogacha, yirigida esa 150-200 kilogacha donlarni maydalab beradi. Hop, bunisini endi masalan 8-10 ta mol yoki bo'lmasam 50-60 ta qo'y boqadiganlarga tavsiya qilamiz. Kichkinasini esa 5-6 ta mol yoki 20-30 ta qo'y boqadigan xo'jaliklar bemalol olib ishlatishsa bo'laveradi. Endi undan keyingisi o'sha mashhur Malibu 2 Turbo Mini degan apparatimiz. Bu ham 3 kilovat 3000 оборот, 220 ga ishlaydi. Boshqa drabilkalarimizga mana yirik xashak setkasi, qo'shimcha 3 ta setkasi, mana mayda xashakka yorma hamda kepak setkalari mavjud. Motorlari mana yangi motor, to'k ko'rsatkichlari, avtomatlari hamma yog'i jihozlangan. Tayyor holatda to'k ko'rsatkich ishlasangiz bo'ldi. Quruq xashak, poya, o'tlarni va don mahsulotlarini, bug'doy, makka, arpa hammasini maydalab beraveradi. 220 volt tokka ishlaydi. Soatiga 100-120 kilogacha, 150 kilogacha mayda razmerda donlarni o'rtacha 120 kilo hisoblasak bo'laveradi. Yirik razmerda esa 300 kilogacha bo'lgan donlarni yorma qilib beraveradi. Hop, 15-20 ta mol yoki bo'lmasam 80 ta 100 ta qo'y boqadigan akalarimiz bemalol olishsa bo'laveradi. Endi bunisi esa shu Malibu Turbo Mini apparatimizni 4 kilovatli varianti. Bu ham 220 voltga ishlaydi. Motorlari yangi. Mana. Ikkalasini ham qozonlari turbadan, nargilardan farqli tomoni va pichoqlari kalyonning, ya'ni bir qadar baquvvatroq. Sababi endi bular kichkinaroq xo'jalikka bo'lgani uchun. Aslida bularning ham pichoqlari baquvvat, lekin masalan kichkina xo'jalikka bo'lgani uchun bunga kalyonni qo'yish shart emas deb hisobladik. Mana bunga kalyonni qo'yganmiz. Sababi ko'proq ishlaydi, shuning uchun baquvvatroq bo'lgani yaxshi. Qozonlari esa qalin turbadan. Razmerlari ham bir qadar katta. Mana solishtiradigan bo'lsak, so'rashinglar mumkin, nimaga bu ham 3 kilovat, bu ham 3 kilovat, narxida
farq bor desanglar, mana boya aytib o'tdim. Qozonlarda farq bor. Pichoqlarda farq bor. Mana setkaning razmerini ham o'zingizlar ko'rishingizlar mumkin. Mana setka ham deyarli 2 barobar katta. Shuning hisobiga tezligi ham anchagina tez. Bu apparatimizning narxi 3 kilovat 3000 obrot 220 voltligi 3,5 million so'm. Endi 4 kilovat 3000 obrotligi narxi esa 3 million 800 ming so'm bo'lyapti. Bunisini ham shu 15 ta, 20 ta, boran 25 tagacha bo'lgan mol boqadiganlar, hop, yoki bo'lmasam 100 150 ta qo'y boqadigan akalarimiz olsa bo'laveradi. Endi undan katta xo'jaliklar uchun bizni tavsiyamiz 3 faza olishgani ma'qul. Lekin yo'q, 3 fazaga sharoitim yo'q, 220 kerak deganlarga ham shu apparatlardan birontasini tanlashsa tayyorlab beraveramiz. Hammasi yangi, 220 ga ishlaydigan apparatlarni ko'rsatib o'tdik. Endi dastlabki masalaga kelsak, dastlabkamiz vodiy bo'ylab, ya'ni Farg'ona, Andijon hamda Namangan viloyatlarida uyingizgacha yetkazib berish xizmati bepul. Toshkentda esa hop, Toshkent oblasti o'tishda Angren trassada, Ohangaron, Rohat gacha, O'rta Saroygacha bepul. Keyin Qo'yliq, Sobraq ipodromgacha ham bepul dastlabkamiz bor. Toshkent shahriga kirganda bemalol ekrandagi nomerlarga yoki Telegram kanallarimizga yozgan holda, Telegram akkauntlarimizga yozgan holda buyurtma berishingiz mumkin. Imkon qadar qo'ldan kelgancha tezlatib yetkazib beramiz. Va boshqa viloyatlarga jo'natish xizmati bo'ladigan bo'lsa, 150-200 ming so'mdan bo'lyapti taxminan. Endi qayerganlarga qarab, yaqinroq hududlarga 150 mingdan, sal uzoqroqlarga o'rtacha 200 mingdan. Endi ayrim joylarga undan ham sal qimmatroq bo'lishi ham mumkin. Sababi Xorazm, Qoraqalpog'iston tomonlar biroz uzoq hududlar bo'ladi. Ayrim joylariga biroz qimmatroq bo'lishi mumkin, lekin o'rtacha 200 ming so'mga olib ketishyapti. Endi boshqa qo'shni respublikalarga keladigan bo'lsak, Tojikistonda, Tojikistonga ham jo'natib beramiz, Qozog'istonga, Qirg'izistonga ham jo'natib beramiz. Tojikistonda Dushanbe hamda Xo'jandgacha, Qozog'istonda esa telefon so'rasanglar, pochta xizmati bor, ular nomerini beramiz. Qayerga yetkazib berishlarini ulardan so'ra bilsanglar bo'ladi. Xohlasa tez kunlarda Qirg'izistonda ham qaysi viloyatlarga yetkazib berishimiz aniqroq bo'ladi. Hozir pochta xizmati bilan shuni kelishmoqdamiz. Aniq bo'lib qolsa, yana batafsilroq ma'lumot beramiz. Hozircha shu qisqacha video qilishga imkon qadar harakat qildim. Hozir shundoq ham 7 minutdan oshib ketdi videoyimiz. Endi bu apparatlar ishlashiga keladigan bo'lsak, hop, quvvatini aytib o'tdim. Nech kilo soatiga nech kilo chiqaradi, boshqalarini aytib o'tdim. Haqiqat ishlagan videosini ko'rmoqchi bo'lsanglar, Telegram akkauntlarimizga yozsanglar, shunchaki plus so'zini yozib qo'yinglar yoki videolardan jo'nat so'zini yozsanglar bo'ldi. Qo'ldan kelgancha tezlatib videolardan tashlab beramiz, alohida videolarini ko'rib o'zingizga yoqqanini tanlashingiz mumkin. Kanalimizni doim kuzatib boring. Video yoqqan bo'lsa bitta like tugmachasini bosib bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Obuna bo'lmagan akalarimizga obuna bo'lishlarini so'rab qolardik. Shu apparatlarni ishlagan videosi, chorva sohasiga oid juda ham qiziqarli videolar doimo kanalimizda joylab boriladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.